Vatandan kelgan uchurlar. Shuhrat Zakir yig'inda o'shidan ketib yiqilgan. 2021 yili 3-oyning 15-kuni Uyg'ur axborot markaziga kelgan uchurlarda bildirilishicha, 2021 yil 3-oyning 11-kuni Urumchi xalq maydonidagi Xitoy Partikom binosida ochilgan yig'inda namoratlarni yo'lash va Xitoy markazida ochilgan ikki yig'in haqida ochilgan yig'in vaqtida Shuhrat Zakir to'satdan aylanib ketgan va Urumchi Xonxoy yo'lidagi Xitoy tibobat doktorxonasida jiddiy qutqizish bo'limi qabul qilingan. 13 mart qadar jiddiy qutqizish ekanligi aniqlandi. Uyg'urlarni bostirishlik asosiy shaxslardan Jo Xaylun vazifasini qoldirilgan. Dayguanxoy rasmiy qo'lga olingan. 2021 yil 3-oyning 15-kuni Uyg'ur axborot markaziga kelgan uchurlarda bildirilishicha, 26 fevraldan e'tiboran Jo Xaylunning barliq huquqlari elib tashlanib, Xitoy Markaziy intizom tekshirish komitetining tekshirishni qabul qilayotganligi ma'lum. Bundan boshqa Jo Xaylunning asosiy qo'lchumoqchisi Dayguanxoy vazifasidan qoldirilgan. Dayguanxoy burun Qashqar shaharlik JX idorasi boshlig'i bo'lgan bo'lib, Qashqar va Kucha soqchi tarmoqlarida 35 yil soqchi boshliqlik vazifasini o'tagan. Uyg'ur tiliga pishiq. 2015 yili Uyg'urlarni bostirish ko'rsatgan aloyi tuhfasi sababidan JX nazoratiga muavin nozir qilib yo'tkab kelingan. 2017 yil Jo Xaylunning ko'rsatishi bilan umumyuzlik bostirish harakatiga yetakchilik qilish uchun siyosiy qonun komitetiga muavin sekretar qilib yo'tkab kelingan. Ikki qo'l Uyg'urning qini bilan bo'yalgan jallod Dayguanxoy Siyosiy qonun komitetining maxfiy hujjatlarini oshkorlashidagi asosiy mas'uliyat sababidan bu yil 18 aprel rasmiy qo'lga olingan. Xitoy o'lkalaridagi Uyg'ur majburiy emgakchilarni ishlatayotgan zavodlar Uyg'urlarni vatanga qaytarishga boshlagan. 2021 yil 3-oyning 15-kuni Uyg'ur axborot markaziga kelgan uchurlarda bildirilishicha, Xitoy o'lkalarida chet el muxbirlarining to'xtamay Uyg'ur majburiy emgakchilarni ishlatayotgan zavodlarni ziyorat qilishi va uchurlarga erishishning oldini olish uchun Uyg'ur majburiy emgakchilarini vatanga qaytarishga boshlagan. Şinjin, Longang, Shingshinya elektr mahsulotlari shirkatidan barliq Uyg'ur ishchilar vatanga qaytarilgan. Urumchi shahar Badava masjidining imomi Abdullah Damullam tutib ketilgan. 2021 yil 3-oyning 15-kuni Uyg'ur axborot markaziga kelgan uchurlarda bildirilishicha, bu yil 1-oyning 10-kunlari atrofida Uyg'ur shahar Badava masjidining imomi Abdullah Damullah soqchilar tomonidan tutib ketilgan bo'lib, hozirgacha izlari bo'lmagan. Xitoyning poytaxti Beyjingda qum bo'ron ofati yuz berdi. Amerika ovozining 15 martdagi xabariga qaraganda, dushanba kuni Xitoy poytaxti Beyjingda 10 yildan beri ko'rilib boqmagan keng ko'lamli qum bo'ron ofati yuz bergan. Bu havo insonlarning salomatligiga ziyon solish jihatda nihoyat zo'r darajada eshib ketgan bo'lib, har kub metrda 50 mikrogrammdan tuvan bo'lish kerak bo'lgan qum bo'ron miqdori yuqorilab 8000 mikrogramga yetgan. Hatta ba'zi muloyizachilar buni Xitoy hokimiyatining yiqilishining bishorati deb qaragan. Amerika hukumati 2022-yilda Xitoy Olimpik tanarkat musobaqasini boykot qilish kerak. Tayvan vaqti gazetining 11 martdagi xabarida deyilishicha, dunyodagi davlatlarning 1936-yildagi Olimpik tanarkat musobaqasiga qatnashishi yer sharidagi eng chong razillik bo'lgan irqiy qirg'inchilikqa ko'z yumish orqali 6 million insonning jiniga zomin bo'lishi tarixdagi o'chmas dog' bo'lib, bugungi kunda Xitoy Kommunistik partiyasi Sharqiy Turkistonda o'xshash razillikni qayta takrorlamoqda. Xabarda ko'rsatilishicha, Xitoyning Sharqiy Turkiston xalqiga elib borgan rayimsizlarcha bostirishi 2014-yildan boshlab bag'ansir kuchaygan bo'lib, hozir kelganda rayondagi kishilar kishilik huquqidan butunlay mahrum qilingan va 3 milliondan ortiq kishi jazo lagerlariga qamalgan. Xabarda yana dunyoning Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilikqa qarshi turish uchun 2022-yilda Xitoy Olimpik tanarkat musobaqasini boykot qilishi, barliq Amerikaliklar va boshqa erkinlikni so'ydigan kishilarning adolat chaqiriqiga ovoz qo'shib, kishilik huquq uchun kurash qilish kerakligi tilga olingan. Yevropa Ittifoqi Xitoy amaldorlariga qarata jazo yurgizdi.
Wall Street Journal'ның 11 martdagi xabariga qaraganda, Yevropa İttifaqı Sharq Turkistonda kishilik huquq dafsandichiligi bilan shug'ullangan 4 amaldor va bir o'ringa embargo yurgizishni planlagan bo'lib, bu jazo sayohat cheklamasi va mol-mulkni to'ng'itishni o'z ichiga oladi ekan. Xabarda bildirishicha, Yevropa İttifaqıning bu qitimliq embargo yurgizishi 1989-yildagi Tiananmen maydoni qatlamidan keyin tunji qitim Xitoy amaldorlari qarta jazo yurgizishi bo'lib, Xitoyning Sharqi Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligi, shundaqla Amerika va boshqa bir qism davlatlarning Xitoyning bu qilmishini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilganligi uchun yo'l qo'yilgan. Amerika Xitoy bilan bo'lgan suhbatida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligimi o'ttirib qo'yildi. Reuters agentligining 11 martdagi xabariga qaraganda, Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken 18 va 19 mart Yaponiya bilan Koreyaga qilgan tunji chet el ziyoratidan keyin Alyaskada Xitoyning yuqori darajalik amaldorlari bilan ko'rishdi ekan. Aqsaray axborot ishlari katibi Jin Pisakinning bildirishicha, Alyaskadagi bu qitimli Xitoy amaldorlari bilan bo'lgan suhbatda Uyg'ur irqiy qirg'inchilik masalasi o'tirib qo'yilgan bo'lib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini hal qilish kelar hafta Xitoy bilan bo'lgan suhbatning bevosita munozir temasi bo'ladi ekan. Avstraliyadagi Uyg'ur tashkilotlari hukumatni Xitoydagi irqiy qirg'inchilikni to'xtatishga chaqirdi. Davr gazetining 15 martdagi xabariga qaraganda, dushanba kuni Avstraliyadagi Uyg'urlar Kamberadagi Federatsiya parlamentining oldiga yig'ilib, Avstraliya hukumatidan Xitoy Kommunistik partiyasining Sharq Turkistonda elib berayotgan kishilik huquq dafsandichiligini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishni talab qilgan. Hozirga qadar Avstraliya hukumati Xitoydagi xohlagancha tutib turish, nazorat qilish, majbur emgak qatorliq masalalarga ko'ngil bo'lganligini o'tirib qo'ygan bo'lsa-mu, lekin Sharq Turkistonda yuz berayotgan kishilik huquq dafsandichiligini rasmiy holda irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilmagan. Bengaldagi islom tashkilotlari Xitoy bilan bo'lgan aloqani uzishni talab qildi. İqtisad vaqt gazetining 12 martdagi xabariga qaraganda, Bengaldagi bir qancha islom tashkilotlarining rahbarlari Xitoyning Uyg'ur musulmonlariga qaratgan ziyonkashligini to'xtatishni talab qilgan bo'lib, ular yana Xitoy mollarini boykot qilishga chaqirgan. Bengaldagi ommaviy mulozimat harakatining raisi Mufti Faxrul Islom, agar Xitoy hukumati Uyg'ur musulmonlariga qaratgan ziyonkashligini to'xtatmasa, dunyodagi musulmonlarning sukut qilmaydiganligini, zarur tepilganda Bengaldagi Xitoy bosh elchisini qo'g'lab chiqarish kerakligini bildirgan. Xabarda yana bir islomiy tashkilotning bosh katibi Al-Haj Azamxonning dunyodagi barliq demokratchilarni Xitoy hukumatiga qarshi birlashma harakat elib berishga chaqiriq qilganligi tilga ilingan. Baydenning Amerikasi va Xi Jinpingning Xitoyi. Xitoyning kunsari ish berayotgan dunyoga xo'ja bo'lish tirikishini kim to'sib qala oladi? Bu bir murakkab savol. Shundaqla Amerikaning yangi prezidenti duch kelgan qiyin masalalar hisoblanadi. German ovozi qonuni oldingi oyda Bayden boshchiligidagi Amerikaning Xi Jinping boshchiligidagi Xitoy bilan bo'lgan qarshiligi ustunlik talashish ko'rishimi nomli suhbat uyushtirilgan bo'lib, suhbat German ovozi Osiyo bo'limi xodimi Sunji Bronerson, Xitoy o'qituvchisi Felix Li, German tashqi munosabatlar komitetidan Tyson Broker qatorliqlar ishtirok qilgan. Mening nazarimda, nurg'un kishilar Joe Biden prezident bo'lgandan keyin Trump davridagi nurg'un ishlar o'zgardi deb qaragan edi. Ammo undaq bo'lmadi. Washington bilan Beijing o'rtasidagi jiddiylik o'xshash darajada davomlashyapti. Siz buningdan hayronmi? Hayron qolmadim. Joe Biden aslida o'zining hukumatining Xitoyga qarshi qattiq qo'l bo'lganligini aytgan edi. Demoqchimanki, Trump Xitoy bilan bo'lgan munosabatlar jihatdan nurg'un ishlarni xato qilgan edi. Bu masalaning bir tarafi, masalaning yana bir tarafi. Xitoy yolg'iz Amerikaning raqobatchisi bo'lmay, butkul dunyoning eng chong raqobatchisiga aylandi. Bo'libmi Xi Jinping hokimiyat davrida teg'imi shundaq bo'ldi. Men Bidenning Xitoyga nisbatan bu xildagi qattiq muomalasiga hayron qolmadim. Navbatdagi ahvolni Obama davridagi bilan selishtirma qilsak, Obama diqqatini Osiyoga qaratganligini aytgan edi. Biroq Obama prezidentlik davrida ko'p ish qilib bo'lmadi. Biden Obamaning deganini davomlashtirib, Xitoyga teg'im qattiq bo'lish kerak. Trump davrida Amerikada nimalarning yuz berganligiga qaraydigan bo'lsak, Trump Xitoyga to'liq qattiq qo'l bo'ldi. Shundaqdimi, dastlabki davrlarda Xitoy bilan murosasa qilmoqchi bo'ldi. Ammo Xitoy bilan bo'lgan savdo kelishimida muvaffaqiyat hosil qilinmadi. Biden bilan Trumpning cho'ng farqi shuki, Biden Xitoy bilan bo'lgan masalani o'z ittifoqdoshlari bilan birlikda hal qilmoqchi. U Xitoy bilan bo'lgan ziddiyatni ideologiyalik ziddiyat deb qaraydi. Yaqinda Biden bilan Xi Jinping o'rtasida 2 soatga cho'zilgan telefon suhbati bo'lib o'tdi. Nurg'un masalalarda ikkisining fikri bir yerdan chiqmadi. Biden suhbatdan keyin Xitoy bizning tushlik tamoqimizni yemoqchi dedi. Suji efendi, bu gapga qanday qaraysiz? Trump prezidentlik davrida Amerika ko'plagan xalqaro tashkilotlardan yiroqlashdi.
Yangi prezident aslidagi vaziyat bo'yicha demokratiyani va universal qimmat qarashlarni ishga oshirish kerak. Mening o'yimcha, Bayden Amerikani qaytadan darajadan tashqari dunyoviy kuch qilib chiqmoqchi. Xi Jinping Xitoyni texnologiyaning bo'shiga aylantirmoqchi. Jungo 2025-yilga borganda dunyoning zavodiga aylanish planining amalga oshishi oz qoldi. Shundaqla Jungo yana ko'p mablag' selib, bir balvoq bir yo'l planini yurgizyotdi. Jungo bu jihatda muvaffaqiyatli ilgarilmoqda. Mening nazarimdagi Jungo siyosati va ul muassasa qurilishi, yasamachilik sanoatini bar kuch bilan taraqqiy qildirishi Amerikaga tahdid etib kelgan. Washington bu o'yinda uftirib qo'yishni xohlamaydi. Amerika oldingi hisobdan tushib qolmaslik va Jungoga yetib olish uchun Jungoning siyosatiga qaytadan qarab chiqmoqchi. Joe Biden Xitoyning qilmishlariga nisbatan andishlarni o'tirib qo'ydi. Hong Kongni adil suddan mahrum qilish andishisi, Beijingning Uyg'ur musulmonlariga qarshi qilmishlariga bo'lgan andishisi, Tayvan qilayotganlari jihatdagi andishisi qatorliqlar. Bularning hammasi yangi do'st tepish va kishilarni zaratlash usuli emasmi? Yo'q, uning maqsadi bu emas. Biden duch kelayotgan qiyinchiliklar nihoyat og'ir. Uni Yevropaliklarmi tanqidlamoqda. Chunki Xitoy boshqa davlatlar uchun tahdid bo'lib qolmay, u yana ideologiya jihatdan tahdiddir. Xitoyning qilayotgani sistemalik dushmanlikdir. Uning bu xildagi dushmanligi oshmoqda. Shundaqla bu xildagi dushmanlik Xi Jinpingdan ilgari ko'rilib boqqan emas. Xitoy hech qachon Xi Jinping davridagidek yovuzlashib boqqan emas. Baydenning andishlari mushtoqdan chiqish qilgan deb o'ylayman. Suji apandi, Xitoy bilan Avstraliya o'rtasidagi to'qinish haqida to'xtalaylik. Bu jihatda nima ishlar bo'lyotdi? Avstraliya Xitoyga yaqin. Ikki davlat munosabatimi Amerika va Yevropaning Xitoy bilan bo'lgan munosabatiga o'xshamaydigan darajada yaqin. Nopus jihatimi Avstraliyada ko'p sonda Xitoylar bor. Xitoy Tinch okeanda o'ktamlashining eshishi bilan Avstraliya va Xitoyga qarshi siyosatlarini kuchaytirdi. Ular Xitoydan texnik tahdid qilmoqda. Meningcha Amerika bilan Yevropaning Avstraliyani Xitoyga qarshi turish jihatda o'z manfaati uchun ish qilishi mumkin. Xulosa, Xitoy bilan Amerika ko'plagan masalalarda ziddiyat ichida. Xitoyning kengaymichilik qora niyati Amerika uchun mislsiz xatar hisoblanadi. Xitoy Amerikaning eng kuchli besimiga duch kelgan payt muhim muvaffaqiyatdan birini qo'lga keltirdi. U bo'lsa Avstraliya, Yangi Zelandiya, Koreya va Yaponiyaning o'z ichiga olgan 5 sharq davlati 2020-yili Xitoy bilan erkin savdo qilish kelishimiga qo'shildi. Xitoy bultur yana Yevropa ittifoqiga mablag' solish to'xtamini imzoladi. Xitoyning bir balvoq bir yo'l strategiyasiga Turkiyani o'z ichiga olgan O'rta Sharq davlatlari, O'rta Osiyo ellari va Afrika davlatlari qizg'in ovoz qo'shdi. Xitoy har qaysi davlatlarni indek keltirish uchun tirkishishdan sirt o'ziga o'kti qopgan davlatlarning tanovun tortish siyosatini yurgizib keldi. Avstraliya mahsulotlariga embargo qo'yish buning o'rnaklaridan biri. Buning muhim sabablaridan biri Avstraliyaning o'z territoriyasida Huawei'ning 5G to'rining qo'yilishini cheklab qo'yganligi sababidan bo'lgan. Xitoy bu orqali agar bizga o'kti qopsang, avorchilikqa yo'l qilsan degan signalni berdi. Xitoy bilan Amerika o'rtasidagi surkilish uzun davomlashadi. Buningda kimning utib chiqadiganligini faraz qilish tas. Shaxsiy manfaat va milliy manfaat. Xitoy xalqi ichida 2000 yillar davom qilgan Kongrongning nashbut taqsim qilishi deydigan bir hikoya bo'lib, u Xitoy xalqi ichida bolalarga axloq fazilat tarbiyasi elib berishdagi o'rnak hisoblanadi. O hikoyada Kongrong ismli bir balaning cho'ng kichikligi o'xshash bo'lmagan bir sivat nashbutni boshqa balalarga qanday taqsim qilganligi tasvirlangan. Ya'ni hikoyada Kongrong nashbutning eng cho'ngini va chiroyligini boshqalarga berib, eng kichigi va eng nochirni o'ziga elib qilish orqali qanday qilib go'zal axloqli bir bola bo'lishni tashabbus qilgan. Xitoy jamiyatida 2000 yildak davom qilgan va hech bir insonda savol paydo qilmagan balalarda axloq fazilat tarbiyasi elib berishning o'rniki deb qaralgan bu hikoya Amerikaga kirgizilib, uzunga bormay Amerikada o'sib yetilgan nurg'un balalarning qarshilik ko'rsatishiga va har xil savollarga duch kelgan. Ba'zi balalar Kongrongning eng kichik va eng nachar nashbutni o'ziga elib qilishini bir xil saxtapazlik, yasalmilik va o'zini oliyjanob qilib ko'rsatishga urinish deb qaragan bo'lsa, yana ba'zilar garchi Kongrong nashbutning eng kichik va eng nacharni o'ziga elib qolgan bo'lsa-mu, biroq qolgan nashbutlarmi farqli bo'lgani uchun ularni taqsim qilishda mutlaq adolatning bo'lishi mumkin emas. Eng cho'ng va eng yaxshi nashbutni hamon birsiga berishga to'g'ri keladi. Uni kimga berishda mutlaq adil bir qaror chiqarishning o'zila mushkul bir ish deb qarashgan.
Yeni bəzilər bolsa Kongrongning nəşbitini başqalarga taqsim qilib berishining hojati yo'q. Eng yaxshisi har odam u nəşbitlarni o'zi tanlab olsa bo'ladi deyishgan. Hatta bəzilər agar Kongrong eng cho'ng va eng yaxshi nəşbitni o'zi olg'isi bo'lsa, nemishqa samimiy bo'lib, o'z ko'nglini ochiq oshkora ifodalamaydi deyishgan. Bu hikoyadagi Kongrongning nəşbit taqsimoti anglamoqqa hech qanday xatoligi yo'q, bir go'zal axloqqa vakillik qilgandek ko'rinsimi, biroq agar biz uningga diqqat qilsak, bu hikoyada insonlarning tabiatiga xilof holda bir xil saxtapazlik ideyasini tashabbus qilganligini ko'rib olamiz. Xalq uchun xizmat qilish tashabbusini Xitoy Kommunistik partiyasi dastlabda o'z maqsad muddalarini pardozlab, xalqning qo'llashi bilan hokimiyat beshiga chiqish maqsadida tashviq qilgan bo'lsa, hokimiyat beshiga chiqqandan keyin xalqni izchil aldab, o'z hokimiyatini mustahkamlash uchun uni texmo keng doirada tashviq qilgan. Xitoy jamiyatida bu xil axloq fazilat o'lchami bilan tarbiyalangan ko'p sondagi Xitoylar oxirida samimiyatlikni yo'qotib, dunyodagi eng usti saxtapaz, yolg'onchi, samimiyatsiz insonlardan bo'lib yetishib chiqqan. Xalq uchun xizmat qilishning erkinlik va demokratiyani tashabbus qiladigan g'arb davlatlarida undaq bak keng tashviq qilinmaydiganligini bilamiz, ammo haqiqiy ma'nodagi xalq uchun xizmat qilish demokratiyaning asosidir. Amerika prezidenti Abraham Lincolnning 1863-yili so'zlagan bir nutqida tilga olgan xalqdan kelgan, xalq uchun xizmat qiladigan, xalqning hukumati yer yuzidan mangu yo'qolmaydi degan bir jumla so'zi mashhurdir. Demak, Amerikadamo xalq uchun xizmat qilish tashabbus qilinadigan bo'lib, u hargizmi tashviqot emas, balki Amerikada hukumatning xalqning manfaatiga vakillik qiladiganligini, uning xalq tarafidan barliq keladiganligini va xalq uchun xizmat qiladiganligini ta'kidlash uchundir. Xalq uchun xizmat qilish garchi anglashqa insonlarning go'zal axloqiga vakillik qiladiganday ko'rinsimi, biroq agar u to'g'ri o'rinda, to'g'ri kishilarga qo'llanilmasa va yoki insonlarning aktivchanligini qo'zg'ashning quroli qilib, hamma odamga o'rtaq qo'llanilsa, insonlarni harakatga keltiradigan eng muhim omil bo'lgan insonlarning shaxsiy ehtiyoji inkor qilingan bo'ladi. İnsanlarni harakatga keltirishda muhim rol o'ynaydigan omil xalq uchun xizmat qilish bo'lmasdan, balki insonlarning shaxsiy ehtiyojidir. İnsanlarning ehtiyoji deganda asosligi insonlarning moddiy va ma'naviy ehtiyojlari ko'zda tutiladigan bo'lib, u insonlarning yashashi uchun zarur bo'lgan asosiy ehtiyoj, ma'naviy ehtiyoj va eng yuqori darajadagi o'zini amalga oshirish va o'zini mukammal qilish ehtiyojidan iborat 3 turli ehtiyojni o'z ichiga oladi. Psixologlar inson qilmoqchi bo'lgan har qanday ishni o'zining moddiy va ma'naviy ehtiyojiga bog'lab olganda eng zo'r harakatlantirgich kuchga ega bo'lib, qilmoqchi bo'lgan ishni eng yaxshi qila oladi deb qaraydi. Masalan, bir odam tirishib o'qib, usta doktor bo'lsa va bemorlarni kuyinib, yaxshi davolasa, biz uni cho'qim faqat bemorlar uchun deyolmaymiz. Chunki doktor shu orqali yolg'iz o'zining moddiy turmushini kafolatga ega qilib qolmasdan, balki boshqalarning hurmatiga erisha oladi va shu orqali o'z qimmatini yoritishi va o'zini amalga oshirish ehtiyojini qondirishi mumkin. Hammamiz bilgandek, Alma shirkatining qurg'uvchisi Steve Jobs kompyuter va yonfon tarixida buyuk mo'jizalarni yaratgan bo'lib, u o'zining yaratgan ijodiyatlari uchun yetarlik moddiy, ma'naviy boyliqqa, izzat, hurmatga va mangu o'chmas nomga erishib, o'zining moddiy va ma'naviy ehtiyojini qondirish bilan birga butun insoniyatga buyuk tuhfa qo'shgan. Hammamizga ma'lum bo'lgandek, Nobel mukofotiga erishgan mashhur olimlarmo mukofot qabul qilganda oldi bilan ota-onasiga va oilasiga rahmat aytish orqali u shon-sharafning oldi bilan o'ziga, o'zini qo'llaganlarga tava ekanligini izhor qilishidi. Gerçi ular o'z tirishchanligini o'z xalqi, o'z millati uchun qildim deb tasvirlamizmi, ularning ijodiyatidan insoniyat manfaat oladi. Ular tava bo'lgan davlat va millat
ulardan g'ururlanadi va faxrlanadi. İnsanның təbiətinə əsaslanğanda insan aldı bilan özünü oylaydı. İnsan aldı bilan özünü razı qilishi, özü xoşal bo'lishi kerak. Ondan keyin atrofdagilarni va boshqalarni razı qilishdan, boshqalarga xo'shallik ato qilishdan so'z ochqili bo'ladi. Özünü razı qilolmagan odam hargiz boshqalarni razı qilolmaydi. Özünü xo'sh qilolmagan odam hargizmi boshqalarni xo'shal qilolmaydi. Agar bir inson o'zini o'ylamay, boshqalarni o'ylasa, o'zini razı qilmay, boshqalarni razı qilaman, o'zini xo'shal qilolmay turib, boshqalarni xo'shal qilaman desa, u yolg'iz o'zini oldiganlik bo'lib qolmay, boshqalarni oldiganlik bo'ladi. U bir yasalmalik va samimiyatsizlik bo'ladi. Har bir inson oldi bilan o'ziga tava, ondan oilasiga tava, ondan u yashagan jamiyatga, qavmiga, millatga va davlatga tava. Mayli bir qavm bo'lsin yoki bir millat bo'lsin, u xiyoliy bir uqum bo'lmasdan balki konkret insondan tarkib topgan uqum bo'lib, har bir insonning o'zining taraqqiyoti orqali u inson tava bo'lgan jamiyat, qavm yoki millat taraqqiy qiladi. Millatning taraqqiyoti shu millatga tava har bir shaxsning taraqqiyotidan ayrilolmaydi. Türkiye'de başlanğan ailemlerde hareketi bununla en yaxshi misal bo'lalaydigan harakat bo'lib, har bir Uyg'urning o'z ailesining izdirikini qilishi, o'z ailasidagilarni erkinlikka chiqarish uchun ko'rsatgan tirishchanligi butun millatni qutqizishga cho'ng rol o'ynashi mumkin. Chunki insonning shaxsiy manfaati har qanday insonga nisbatan eng cho'ng harakatlantirgich kuch bo'lib, inson o'z manfaati uchun har qanday fidokorlikni ko'z tutishga rozi bo'lishi mumkin. Bu xil fidokorlik hech qanday mukofot talab qilmaydigan fidokorlik bo'lib, o'z oilasining erkinlikka chiqishi, ularning g'albisi va millatga qo'shgan to'hfasi bo'ladi. Biz Uyg'urlarning hayotimiz, orzu-armonlarimiz vatanimiz bilan chambarchas bog'langan. Vatanning hurligi va xalqimizning ozodligi bo'lmasa, bizga bu hayotning ma'nosi bo'lmaydi. Bizning vatan uchun kurash qilishimiz amaliyotda o'zimizning ozodligi va kelgusimiz uchundir. Biz o'zimizning nafsimizni va shaxsiy manfaat tuyg'umizni yo'qotib tashlay olmaymiz. Ammo uni to'g'ri yo'lga yetaklash orqali teximiz zo'r natijalarni qo'lga keltira olamiz. Biz o'zimizga, qarindoshlarimizga, qilayotgan ishimizga samimiy va rostchil bo'lishimiz kerak. Bizda talashqudak huquq va manfaat yo'q. Bir ishga mas'ul bo'lish, bir rahbarlik o'rniga chiqish bu millat uchun bir mas'uliyat. Hargizmi imtiyoz va huquq emas. Assalam dana xalqim taqdirga tan berguchi tanho xalqim. Assalam dana xalqim taqdirga tan berguchi tanho xalqim. Rahimsiz sınaqlarda, avamlarda bir-biriga yo'lak xalqim, panoh xalqim. Rahimsiz sınaqlarda, avamlarda bir-biriga yo'lak xalqim, panoh xalqim. Kel dostlar, birleşeyli, mungdashayli. Uyg'urning soz keyin yangratayli. Ajdodlar ruhini xush qilib tanglar. Vatanning azodligin to'ylashayli.
ecdatlar ruhini xush qilib tanglar vatanning azodligin to'ylashaylik. Oygan dost, qerindosh, oygan boradar, sahratqa tushgandan hozircha saq bo'l. Oygan dost, qerindosh, oygan boradar, sahratqa tushgandan hozircha saq bo'l. O'ziga telmirib o'tgan umrdan azodlik yo'lida o'lgan baxt qo'l. O'ziga telmirib o'tgan umrdan azodlik yo'lida o'lgan baxt qo'l. Kel do'stlar birlashaylik, muңдашaylik. Uyg'urning soz keyin yangritaylik. Ecdatlar ruhini xush qilib tanglar vatanning azodligin to'ylashaylik. Ecdatlar ruhini xush qilib tanglar vatanning azodligin to'ylashaylik. Vatanning azodligin to'ylashaylik. Vatanning azodligin to'ylashaylik.